Bu uyda o'zi ovqat yeymizmi, yo'qmi? Mana dadasi hozir. Normal ovqat qilsang bo'lmaydimi? Nima bu ovqat? Na tuzi bor, na peripravasi bor. Yo uyimizda tuz yo'qmi? Uzr, boshqa qaytarilmaydi. Mana qo'shnilar xotiniga o'xshasang bo'lmaydimi? Eriga har kuni shirin ovqatlar qilib beradi. Xullas, men sen bilan ajrashaman, boshqa qizga uylanaman. Ha, to'g'ri o'ylabsan. Achchiq-dachchiq kesadi, bekorga aytishmaganda o'zi. Endi shundan keyin ham odam bo'lmasa, bilmadim uni nima qilish kerak. Dadasi, jan qilgandirsiz. Choy ichib oling. Ancha o'ziga kelyapti. Bugun erta sinayap turganim aytsam ham bo'laveradi. Xotin, mehmonxonaga joy qilib qo'y, hozir nikoh o'qigan domla olib kelaman. Ko'nglim nega yig'layapsan, qasamlardan qaytildimi? Senlarning nikohingga hali zo'r sovg'am bor.